O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev qishloq xo'jaligida yer va suv resurslaridan samarali foydalanish borasidagi ustuvor vazifalarga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Yer va suv resurslaridan oqilona hamda samarali foydalansagina yuqori hosildorlik va baraka bo'ladi. Lekin so'nggi 30 yil davomida irrigatsiya tarmoqlariga e'tibor berilmagani va yerga xo'jasizlarcha munosabatda bo'lish oqibatida 450 ming gektar sug'oriladigan maydonlar foydalanishga yaroqsiz holga kelib qoldi. Ayni paytda mamlakatimizda o'zlashtirish imkoni bo'lgan 1 million gektardan ortiq maydon mavjud. Yig'ilishda ushbu yerlarda irrigatsiya ishlarini bajarish va suvni tejovchi texnologiyalarni joriy qilish, kam suv talab qiladigan ekinlar ekish hisobiga o'zlashtirish choralarini ko'rish zarurligi aytildi. Yig'ilishda mazkur maydonlarni qayta o'zlashtirish bo'yicha samarali tizimni joriy qilishga qaratilgan chora-tadbirlar muhokama qilindi. Dunyoda eng katta kurash ketyapti. Unumli yer maydoni va suv iqtisodiyoti. O'zbekistonda xalqimiz o'sayapti, yil sayin. Lekin odamlarimizni boqish nuqtai nazaridan unumli yerda to'g'ri foydalanish va foydalanmayotgan maydonlarni o'zlashtirish nuqtai nazaridan na qaror bor, na konsepsiya bor, na yo'nalish bor. 1 million 100 ming gektar yer to'g'risida gap ketyapti. Jahon bankining juda katta tajribasi bor. Bu ham hayot muammomatimiz bizda suvni iqtisod qilish va yerlarni o'zlashtirish. Xususiy sherikchilik nuqtai nazaridan lalmi yerlardan qanday qilamiz? Million o'rmon yerlari turibdi. Bu o'rmon yerlaridan qanday foydalanish mumkin? Buni razvedka qilib, qaysin tagida suv bor, qaysin tagida kelajagi bor degan masala mana albatta qiynaydi. Bugungi muhokamadan keyin biz qaror qabul qilishimiz kerak, konsepsiya qabul qilishimiz kerak. Bozorbop mahsulotga ekib, daromad nuqtai nazaridan yerlarni o'zlashtirish bo'yicha aniq nima takliflar borki, qanday shug'ullanamiz, nimalar qilishimiz kerak. Xalqaro tajriba asosida foydalanishdan chiqqan yerlarni davlat xususiy sheriklik shartlari asosida o'zlashtirish tartibini joriy qilish zarurligi ta'kidlandi. Bunda investorlar o'zlashtirilgan yerlarda ekinlarni mustaqil joylashtirish, yer maydonlarini ikkilamchi ijaraga berish va zarur infratuzilma obyektlarini qurish huquqiga ega bo'lishlari zarurligi aytib o'tildi. Davlatimiz rahbari Jahon bankining foydalanishdan chiqib ketgan yerlarni bitta tumanda namuna sifatida davlat xususiy sheriklik asosida o'zlashtirishga qaratilgan taklifini ma'qullab, tegishli vazirliklar rahbarlariga mazkur loyihani amalga oshirish yuzasidan ko'rsatmalar berdi. Irrigatsiya tarmoqlarini ham davlat xususiy sheriklik asosida boshqarish mexanizmini joriy qilish bo'yicha takliflar bildirildi. Qishloq xo'jaligi vazirligi va Dav yer geodes kadastr qo'mitasiga 2019-2021 yillarda o'zlashtiriladigan 281 ming gektar maydonni tashabbuskorlarga davlat xususiy sheriklik asosida berish tartibini puxta ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Bu yerlarda eksportbop meva va sabzavotlar yetishtirish, shu bilan birga suvsizlikka chidamli ekinlarning yangi navlarini yaratish muhimligi ta'kidlandi. O'zlashtirilgan yerlarning unumdorligini oshirish hamda meliorativ holati va suv ta'minotini yaxshilash texnologiyalarini joriy qilish, shu maqsadlarga sarflanadigan xarajatlarning bir qismini qoplab berish tartibini joriy qilish bo'yicha takliflar aytildi. Davlat rahbarimiz tomonidan berilgan topshiriqqa asosan 10 yil ichida kamida 1 million 100 gektar yerlarni o'zlashtirishimiz kerak. Bu yerlarni o'zlashtirish uchun 13 trillion so'mdan ortiq pul kerak bo'ladi. Bu pullarni davlat byudjetidan to'g'ridan-to'g'ri xarajat qilish juda ham bir og'ir yuk hisoblanadi. Shuning uchun bugungi kunda 26 dan ko'proq davlatlarda mana shu suv tejovchi texnologiyalar orqali sug'orish mexanizmlari yaratilgan. Ya'ni bu davlat xususiy sherikchiligi. Bu nima deyiladi? Biz qishloq xo'jaligini qonunchiligini ham isloq qilishimiz kerak. Ya'ni mana shu infratuzilmani olib kirgan investor yo bo'lmasam shu tejovchi moslamalarni o'rnatgan har bir tadbirkor yoki fermer uni xarajatlarini qoplash mexanizmini biz joriy etishimiz kerak. Davlat rahbarimiz mana shu yig'ilishda har bitta tashkilot va vazirliklarga aniq topshiriqlar berdilar.
Bunga asosan biz qisqa davr ichida belgilangan mezonlar bo'yicha konsepsiyani kiritamiz. Bundan tashqari xalqaro moliyaviy tashkilotlar bilan, shu jumladan Jahon banki bilan tuman yoki viloyat kesimida pilot proyekt ishlab chiqamiz. Mana shu ishlab chiqilgan tizimni keyin esa barcha viloyatlarga tatbiq qilish mexanizmini joriy etamiz. Bu qishloq xo'jaligini bozor iqtisodiyotiga o'tishdagi birinchi eng asosiy qadamlardan biri hisoblanadi. Yig'ilishda foydalanishga qaytarilgan yerlarni suv bilan uzluksiz ta'minlash, buning uchun faqat suvni tejovchi texnologiyalarni qo'llash masalasiga ham alohida e'tibor qaratildi. Biz 298 ming gektar yerni qisqa muddatlarda qayta oborotga kiritishimiz kerak. 147 ming 700 gektarni 19-21 yillarda biz kanallar rekonstruksiya qilish orqali, nasos stansiyalarini modernizatsiya qilish orqali va suvni tejamkorlik bilan foydalanish orqali, demak, yana qayta oborotga kiritishimiz mumkin. Bu uchun biz suv tejovchi texnologiyalar keng joriy etishimiz kerak. Birinchi galda tomchilatib sug'orishni. Bu uchun bizga qator imtiyozlarni yaratib berdilar va biz har qatra suvni samarali foydalanish bo'yicha demak ko'rsatmalarni oldik. Bu uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Biz suv tejovchi texnologiyalar qo'llashni keng joriy qilgan holda mana shu pastdagi qishloq xo'jalik mahsulotli ishlab chiqaruvchilarni, ya'ni suv iste'molchilarini bu ishga keng jalb qilishimiz kerak. Biz suvni xarajatlarini qoplashni o'rganishimiz kerak. Biz suvdan samarali foydalanishga mas'ulmiz. Agar suvdan samarali foydalanilsa, suvni mahsuldorligini oshsa, albatta bu maqsadlarga erishamiz. Yer osti suvi zaxirasini o'rganish masalasi muhokama qilinar ekan. Geologiya va ekologiya qo'mitalari, suv xo'jaligi vazirligiga lalmi va yaylovlarni sug'orish uchun yaroqli bo'lgan yer osti suvi zaxirasini aniqlash hamda undan samarali foydalanish choralarini ko'rish bo'yicha tavsiyalar berildi. Yerdan noqonuniy foydalanishni oldini olish bo'yicha ta'sirchan chora-tadbirlarni belgilash hamda bu boradagi nazorat tizimini qayta ko'rib chiqish topshirildi. Yer kadastri ma'lumotlarining aniqligini ta'minlash va samarali boshqarish maqsadida yagona avtomatlashtirilgan tizimni ishga tushirish zarurligi alohida ta'kidlandi. Yig'ilishda ko'rsatib o'tilgan masalalar bo'yicha mutasaddilarga yana ko'plab tegishli topshiriqlar berildi.